yo'l harakati qatnashida, ya'ni haydovchiga berildi. Shuningdek, avvallari juda ham ko'p savollarga sabab bo'lgan yana bir masalamiz bor. Buni ham hozir oydinlik kiritib muvofiqlashtirib ketildi bu yerda. Ya'ni bevosita ma'muriy ish yuritish jarayonida, ya'ni huquqbuzarlikni yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan rasmiylashtirish jarayonida yo'l harakati qatnashi, ya'ni haydovchiga ham ushbu jarayonni foto, video tasmaga olish ruxsat etildi. Ya'ni shu jarayonning o'zini. Demak, yo'lda to'xtatilsa haydovchi bevosita o'zini telefoniga, smartfoniga, gadjetiga bo'layotgan jarayonni tasvirga olishga yo'l harakati xavfsizligi xodimi monelik qilmaydi. Yo'q. Demak, olish mumkin. Olish mumkin 2019-yilda. Taqat bormaslik sharti bilanmi? Xuddi shuningdek, hozir savollar kelib chiqyapti bu yerda. Bir oldingi yig'ilishlarimizda ham xuddi shunaqa masala bo'ldi. Jurnalistlar tomonidan shunaqa savol berildiki, agarda yo'l patrul xizmati xodimini o'sha huquqbuzarga nisbatan rasmiylashtirilayotgan ma'muriy ish jarayonini o'sha suratga olib turib, ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib yuborsa-chi degan savol tug'ildi. Hozir men o'ylaymanki, yo'l patrul xizmati xodimi bu hokimiyat vakili. Haydovchiga esa bevosita uning o'zi bilan bog'liq ma'muriy ish yuritish jarayonini olishga haqli. Lekin hozirda uni keyingi tarqatib yuborilish, mana hozir aytayotganingizdek, ijtimoiy tarmoqlarda yoki boshqa joylarda buni tarqatilishi borasida men o'ylaymanki, hali 2019-yil 1-iyulga qadar vaqt bor. Bu borasida qonun osti hujjatlari, loyihalar ishlab chiqariladi. Bu hali muvofiqlashtiriladi.